Assalomu alaykum, Xorazm ahli. Endi hozir bir obyektga keldik. Kotelimiz 1,5 давление. Тепловизорда hozir endi shu yerda ko'rib turibmiz. Unda divanning ichidan o'tgan. Jo'dib o'tib, shu yerdan bizani ketgan trubamiz. И shu yerda стык bor, утечка. Shu yerda yana полный утечка bor. Hozir divanni aranini ko'rsataman. Yandan bunda санузел ning ichida suv berib turibdi, полный ketib turibdi. Фонарик ni yoqib berasan. Yana shu yerda отопление trubamiz полный navbat turibdi. Shunday. Endi yana ekranni ko'ringlar, yana suv chiqqan. Ko'rgan bo'lsangizlar, полный тепловизор da topdik buni. Bu yerda radiatorimiz turibdi. Shu radiatorga kelgan yerda shu yerda стык da, по-моему, bor. Shuni ochib ko'radilar. Ana ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz xizmat uchun. Утечка topish xizmati, Xorazm santexnik servis. Yine полный теплый пол nerdan ishlab o'tgan, hammasini ko'rsatadi тепловизор imiz. Devamlı içinde o'tganlarimiz, trubalarimiz. Bu yerda yo'q. Unda yana trubalarni o'tganda hammasini ko'rsatib turibdi.